Assalomu alaykum, bizda uy bor kanalining obunachilari. Sizlarga bugun Toshkent shahrida sotuvga qo'yilgan 2 xonali uylarni taqdim etmoqchimiz. Sergeli tumani, Sergeli 9A kvartalida joylashgan 9 qavatli g'ishli binoning 5-qavatida 2 xonali xonadon. Uyimizning umumiy kengligi 54 kvadrat metrdan iborat. Uyimizda barcha qulayliklar bor. Gaz, suv, svet, kadastr hujjatlari joyida, hammasi. Uyimiz kosmetik remont qilingan. Juda ham chiroyli, ozoda, keng, yorug' xonalardan, xonadonlardan. Narxi 46.500 ga belgilandi. Hurmatli obunachilar, like va podpiska bo'lish esingizdan chiqmasin. Keyingi uyimiz Yunusobod tumanida 7-kvartalda joylashgan. 4 qavatli binoning 3-qavatida 2 xonali xonadon. Uyimizning kengligi 50 kvadrat metrdan iborat. Uyimiz alohida kirib chiqiladigan qilib qurilgan. Remontlari o'rtacha, toza. G'ishli dom. Sharoitlari yaxshi, gaz, svet, suv, hamma kadastr hujjatlari hammasi joyida. Narxi 42.500 ga belgilandi. Keyingi uyimiz ipotekaga ham qilinsa bo'ladigan Sergeli tumanida Sergeli 8 hududida joylashgan 7 qavatli g'ishli binoning 6-qavatida uyimizning umumiy kengligi 57 kvadrat metrdan iborat. 2 xonali uy, alohida kiriladigan. Uyimiz sharoitida gaz, svet, suv, barcha hujjatlari joyida. Yevroremont qilingan. Shinamgina xonadon. Uy atrofida qulayliklar bor. Maktab, bog'cha, transport qatnovlari juda ham yaxshi. Uy narxi 47.500 ga belgilandi. Keyingi uyimiz Chilonzor tumanida joylashgan. Orientir 20-kvartalda. Uy egalari zudlik bilan sotish uchun e'lon berishgan. 4 qavatli g'ishli binoning 4-qavatida joylashgan 2 xonali xonadon. Uyimizning kengligi 54 kvadrat metrdan iborat. Uyimizda barcha qulayliklar bor. Gaz, suv, svet, kadastr hujjatlari joyida, remontlari kosmetik qilingan. Uyimiz narxi 46.500 ga belgilandi. Keyingi uyimiz Sergeli tumanida joylashgan Choshtepada. Kvartira zudlik bilan sotilish uchun e'lon berilgan. 7 qavatli g'ishli binoning 6-qavatida joylashgan 2 xonali xonadon. Uyimizning umumiy kengligi 52 kvadrat metrdan iborat. Xonalari alohida kirib chiqiladigan qilingan. Yevroremont, ozoda, toza, yorug' xonalar, xonadon. Kadastr hujjatlari, gaz, suv, svet hammasi bor. Yon atrofda qulayliklar, barcha qulayliklari bor. Bog'cha, maktab, supermarketlar, transportlari juda ham yaxshi. Tinch, foydali mahalla. Keyingi uyimizda Sergeli tumanida joylashgan Sergeli 6A dahasida g'ishli binoni 7 qavatli g'ishli binoning 6-qavatida joylashgan 2 xonali xonadon 3 xona qilib remont qilingan. Umumiy kengligi 44 kvadrat metrdan iborat. Uyimizda barcha qulayliklar bor. Gaz, suv, svet, kadastr hujjatlari, remontlari yevroremont qilingan. Uyimizning narxi 45.500 ga baholandi. Albatta, uy egalari bilan savdolashib tushirsangiz bo'ladi. Keyingi uyimizda Sergeli tumanida Sergeli 5A kvartalida joylashgan 7 qavatli g'ishli binoning 6-qavatida 2 xonali xonadon. Uyimiz kengligi 44 kvadrat metrdan iborat. Uyimizda alohida xonalarga kiradigan. Sharoitlari yaxshi, yevroremont qilingan, ozoda xonadon, gaz, suv, svet, kadastr hujjatlari hammasi bor. Yon atrofda qulayliklar bor. Bog'cha, maktab, transport qatnovlari hammasi bor, yaxshi. Narxi 45.500 ga baholandi. Keyingi uyimiz Chilonzor tumanida joylashgan Orientir 9-kvartal Rovoda yaqinida. 4 qavatli g'ishli binoning 4-qavatida uy, 2 xonali xonadon. Balkoni bor. Uyimiz kengligi 50 kvadrat metrdan iborat. Gaz, suv, svet, kadastr hujjatlari joyida, remontlari juda ham yaxshi. Narxi 44.500 ga baholandi. Keyingi uyimiz Chilonzor tumanida joylashgan 24-kvartalda 5 qavatli g'ishli binoning 5-qavatida 2 xonali xonadon. Balkoni bor, 2 ga 6.
Uyimizning umumiy kengligi 52 kvadrat metrdan iborat. Uyimizda barcha qulayliklar bor. Suv, gaz, svet, kadastr hujjatlari va remontlari juda ham yaxshi. Narxi 45.500 ga baholandi. Keyingi uyimiz Chilonzor tumani 20-kvartalda joylashgan. Bu uy egalari zudlik bilan sotish maqsadida e'lon berishgan. 5 qavatli yig'ishli binoni 5-chi qavatida joylashgan 2 xonali xonadon. Uyimizning kengligi 57 kvadrat metrdan iborat. Uyga alohida kirib boriladigan qilib qurilgan. Uyda barcha qulayliklar bor, gaz, suv, svet, kadastr hujjatlari hammasi joyida. Uyimiz chiroyli qilib yevroremont qilingan. Ozoda yorug' xonadonlardan. Narxi 46.500 ga belgilandi. Keyingi uyimiz Chilonzor tumanida joylashgan. Chilonzor 19-chi kvartalda bozorcha yonida. 4 qavatli g'ishli binoni 3-chi qavatida 2 xonali xonadon. 1.5 ga 6 balkoni ham bor. Uyimizning umumiy kengligi 650 kvadrat metrdan iborat. Barcha qulayliklar bor. Uyimizda sharoitlariga, suv, svet, kadastr hujjatlari joyida, remontlari yaxshi, ozoda xonadon, foizli mahalla. Narxi 46.500 ga belgilandi.